Qashqadaryo Urganch ixtisoslashtirilgan maqom san'at maktab internati jamoasi. Bu hammasi bayoz an'anaviy cholg'u ansambli ijro etadi. Thank you.
Şaşmakom buzruk makamıdan Nasrullahi. Hanendeler ansambli icra etadı. Thank you.
Thank you.
Xorazm Segoh maqomidan Ufori Segoh ijro etadi badiy jamoa. Yo'ray, Bulli surat ha'ulga
dasturimiz davom etadi. Ashulla parvonalarga ijro etadi xonanda Shahzoda Do'stmetova. Mudom ishqi chekil gündür divan bun sar vücud ro çılmadı gözlerim ya ki çıta Çağuy Koçilmadi Au Ay Au Yoray Au Asirin Mena Laksala sa çıktım o Çektiğim yolu dayın tıza Çıldıcan
شوخی بعد او کل ندی Ulpani ki yığladım de dem de ona va Killed the child Talibim sadık tapilmez Yolacıyım kuvadım kadar Yoksa cim aval kadem şu kod rop çılmadim yavrum sana Çın kim bağda kir yanı yakar o
asirin mana. Urganch ixtisoslashtirilgan san'at maktabi o'quvchisi Norboyeva Mahliyo ijro etadigan asari Ogohiy g'azali bilan Feruz 1. Şeytan gönül şan uzatan
Dasturimiz davom etadi. Xirmon dali dostonidan parcha. Urganch ixtisoslashtirilgan san'ati maktabi o'quvchisi Samandar va Alinur. Xirmon dali dostoni. Qadim o'tgan zamonda Rum viloyatida Arslonboy degan bir boy bor edi. Arslonboyning Xirmon dali ismli bir qizi bo'lib, Xirmon dali 17-18 yoshga kirgan vaqtida unda 40 yigitning quvvati paydo bo'ldi, 40 baxshining san'ati paydo bo'ldi. Xirmon dali butun ela yurtda jar chaqirtirdi. Kimda kim meni baxshilikda aytishib yengsa, polvon bo'lib tutishib yiqsa, shu yigita molu davlatim, ganju xazinam, 360 charbog'im, kanizim, panizim hammasini qo'shib boraman. Bordi keldi polvon yiqilsa, baxshi yengilsa, el sharmandasa deb kallasini olaman dedi. Ana bir kechani sovib bilmay yurgan baxshilar ham bo'lsa keldi. Shu qizni aytishib yengib bo'lmasmakan deb. Aytishdilar, yengildilar. Polvonlar ham bo'lsa keldi. Shu xirmon daldagi qizni yoqasidan tutib bo'lsak narmonimiz bor. Ha bordi keldi bir dizini yere deydiraversak, baxtimizni chopqani deb chin ixlos bilan tutishdilar, yiqildilar, kalladan ham ayrildilar. Qaytib ma'raka maydon o'rtasina baxshi polvon kelmagandan so'ng Xirmon dali bir kampirdan go'rug'lini odi ovozasini eshitib, "Mama, shu go'rug'a borib kelmasang bo'lmas" deb aldina istulla pulni qo'ydi. Mamasi "Na" dedi, "Hey qizim, ay, uning necha kunlik yo'lligini bilasanmi?" dedi. "60 kunlik yo'l, 2 oylik yo'l bu" dedi. "Seni bu bergan puling, meni bir borib kelinchim, noz pulim ham yetmaydi" dedi. Xirmon dali yana 100 tilla qo'shib, qaytib kelganing so'ng yana 100 tilla qo'shib bering deb mamasına yalvarıp aytıp durgan sözü. Baram mama can har ver, baray kempir can har verey.